Assalomu alaykum. Promax Quiz Chilonzor tumanida bugungi savol-javoblarimiz kimyo fani bo'yicha bo'lib o'tadi. Qani boshladik unda. Assalomu alaykum. Promax Quiz kimyo fanida savol-javob qilsak. Birinchi atkaz javoblar boshlab oldik. Promax Quiz bir qiziqarli savol-javoblar. 1 litr dengiz suvida necha gram tuz bo'lishi mumkin? Alaykum qizlar. Savol-javob qilamiz, keling. Kimyo fanida yomon ko'raman shu kameradan qochganlarni. 1 litr dengiz suvida taxminan necha gram tuz bo'lishi mumkin? Variantlar beraym. Kimyogarlar kamayib ketyapti-da O'zbekistonga. Bu mana yaqqol misol. Sizda reklama tayim, bosh homiy Yasira bu kitoblari. Assalomu alaykum qizlar. Promax Quiz kimyo fanidan bir savol-javob qilsak. 1 litr dengiz suvida taxminan necha gram tuz bor? Variantlar beraymi? A 20 gram, B 200 gram, C 300 gram. 200 bo'lsa kerak. Yo'q. A javob 20 gram tuz bor ekan. Eng yengil gazning nomi? Eng yengil gaz vodorod. To'g'ri. Rahmat. Sağ bo'ling. Menimcha kimyo fani qiyinlik qildi shekilli, savollarimizga javob topilmadi. Agarda siz ushbu savollarni javoblarini bilsangiz, izohlarda yozib qoldiring. Keyingi savollarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.